Assalamu alaikum, aziz qarindoshlarım. Angliq hayot kanalına hoş geldinglar. Bugun darsimizning davomi 4-dars. Nafsimiz bizga qanday ta'sir qiladi? Nimishqa xato ekanligini bilib turibmi, ya'ni shu ishni davomli qilamiz. Ya'ni men buni endi qayta qilmayman deymiz-yu, yana nimishqa qilib solamiz. Ondaqda bu yerda biz bir kishiningki hikoyasini ko'rib o'taylik. Ya'ni bir odam har kuni kechda o'ziga qattiq qaror berdi. Men bugundan boshlab eng oxirgi qatim endi bu odatni tashlayman. Endi ochiq bilan javob qaytarmayman. Endi kechigacha telefon ko'rmayman. Endi har qatim bearam bo'lsam tomoqqa jugamayman. Endi o'zimni oqlashni to'xtataman deb o'z-o'ziga va'da berdi. Lekin ertesi şu konu vaqa yana yuz berdi. Yani biri onunla bir gap qildi, o yana açıqlandı. O şunun bilan telefonni qo'liga oldi. Faqat mushu 5 minut dedi-yu, 1 soat o'tib ketdi. Keyin o'ziga nimishqa men mushundaq men bu ishning xato ekanligini bilmayman-yu, nimishqa shuni davomlashtiraman deb o'z-o'zidan shunday so'radi. Endi bu savol nihoyatda cho'ng bir savol. Chunki inson hamisha bilimi bo'yicha yashamaydi. Bilish bo'yicha yashamaydi. Ba'zida bizning ichimizda bizni boshqa tarafga tortadigan kuch bor. İslamiy psixologiya buni tushunishda nafs hukumuga nihoyat cho'ng ahamiyat berdi. Shuning uchun bizning bugungi darsimiz nafs degan nima va nimishqa biz bir ishning xato ekanligini bilib turibmi, yana shu ishni davomlashtiramiz degan savolga javob topishdir. Undaqda nafs degan nima? Biz bu hukm bilan tanishib o'taylik. Nafs degan so'zni anglaganda ba'zi kishilar darhallam yaman narsa deb o'ylaydi. Ammo nafsni faqat yomonlik deb tushunish yetarli emas. Nafs bo'lsa insonning ichki men tarpi. Uning o'z ichiga oladigini bo'lsa istak, qo'rqish, shahvat, o'zini qo'g'dash, ochiq, rahat izlash, nom shuhrat orzusi ve özünü aqlash degandek nurg'un kuchlarni o'z ichiga oladi. Bularning hammasi o'zidan yoki bu hissiyotlarning hammasi nachar hissiyotlar emas. Bu yerdagi masala ularning bizni qandoq boshqarishida. Ondaqda biz nafsimizni yo'qotib yetishimiz kerakmi? Biz bu savolga yo'q. Biz nafsimizni yo'qotib yetishimiz kerak emas deb javob beramiz. Ya'ni islom tarbiyasi nafsni yo'qotishni o'rgatadi deb qarash xato. Balki nafsini tunish, tarbiyalash, tangshash ve to'g'ri yo'nalishga boshlash kerakdan iborat. Masalan, qo'sqimizning echishi bu bizning bir hissiyotimiz, ya'ni nafsimiz. Qo'saq echish undaq yomon ishmi? Yo'q, undaq emas. Qo'saq ochqanlik yomon emas, yomon ish emas. U bizni yemek yeyishga chaqirdi. Lekin bu yerdagi masala açlık bizni har qatim haddidan ziyodi yeyishga boshlasa, mana bu yerda masala kelib chiqadi. Undaqda ochiqimiz kelishchi. Bu ochiqmi, ya'ni bu xil hissiyotimizmi o'zi yomon eski hissiyot emas. Ya'ni ochiq ba'zida haqsizlikqa qanday qarshi turishga yordam beradi. Lekin ochiq bizning tilimizni, qo'limizni
qarorimizni boshqarib olib ketsa, u chog'da ziyon kelib chiqadi. U chog'da masala kelib chiqadi. Demak, bu yerdagi masala bu hissiyotlarda emas. Balki shu hissiyotlarni qanday boshqarishda. Ondaqda biz kitobimizni qo'yib qo'yib turib, hayotimizga nazar solib boqaylik. Ya'ni bir ayoli bilan talash tortish qilib qoldi. Ayoli dedi, siz mening gapimni faqat yaxshi anglamaysiz, dedi. Bu chog'da men sening gapingni anglamadim emas, sen meni tushunmayapsan, dedi. Ya'ni u darhol o'zini qo'g'dashga boshladi. Nimishqa? Chunki nafsimiz nihoyat ko'p hollarda xato bo'lishni qabul qilishni xohlamaydi. U mening to'g'ri, meni ayblama, men ojiz ko'rinmasligim kerak deb turdi. Bu yerda balkim ayolining so'zi 10% haqiqat bo'lsa-mu, bu yerdagi u kishining nafsi shu 10% ni anglashning o'rniga 90% o'zini qo'g'dashga kirishidi. Ondaqda biz nimishqa xato ekanligini bilib turibmi yana shu ishni qilamiz? Chunki bilim bilan harakatning orasida faqat birlik qadam yo'q. Ularning orasida odat, hissiyot, mukofot kutish, rohat izlash, qo'rqinch, ijtimoiy besim va o'zini oqlash qatorliqlar bor. Masalan, siz telefonni kecha ko'rmaslik kerakligini bilasiz. Lekin u sizga qisqa vaqtlik bo'lsa-mu lazzat beradi. Siz ochiq bilan javob qaytarmaslik kerakligini bilasiz, lekin ochiq kelgan vaqtida men hozirla javob berishim kerak degan kuchlik tuyg'u bizga keladi. Siz sog'lom yemaklik yeyish kerakligini bilasiz, lekin bearam bo'lganda tomoq sizga vaqtliq rohat berishi mumkin. Demak, nafsimiz ko'pincha uzun muddatlik foydadan ko'ra hozirgi lazzatni tanlaydi. Ya'ni bir qatim desam, nafsimiz ko'pincha uzun muddatlik foydadan ko'ra hozirgi lazzatni tanlaydi. Ondaqda nafsimiz qanday aldamchilik qiladi yoki bizni qanday aldaydi? Bu yerda nafsimizning nihoyat tunish bir xil usuli bor. U bo'lsa-mu faqat mushu bir qatimla. Bugun faqat bir qatim kechkiman. Faqat bir parcha yesamli bo'ladi. Faqat bu qatim ochiq bilan javob qaytarib qo'ysamli bo'ldi. Ertadan boshlayman degandek. Bu jumlalar qarmoqqa kichik ko'rindi, lekin odatlar ko'pincha mushu kichik ruxsatlardan quriladi. Bir qatim, yana bir qatim, ondan mengimiz shu yo'lni tunish yo'lga aylantirib oladi. Shuning bilan bizda odat shakllanadi. Oxirida men mushundaq odam deb qolamiz. Lekin aslida balkim biz bundaq yaratilganmi? Yo'q, biz bundaq yaratilmagan. Biz shundaq mashq qilgan. Ya'ni shundaq odatni shakllantirgan. Undaqda bu yerdagi odat qanday shakllanadi? Bu odatning shakllanishini qarab boqaylik. Kundalik hayotimizda nurg'un odatlar mandaq bir zanjir bo'yicha shakllanadi. Ya'ni dastlabda qo'zg'atqich. Undan keyin istak. Undan keyin harakat, undan keyin mukofot. Masalan, bearam bo'ldik deylik, bearam bo'lish qo'zg'atqich. Endi bu qo'zg'atqich bearam bo'lgandan keyin bizni
telefon ko'rsam ko'nglim aram topadi degan o'yga keltirish mumkin. Ya'ni telefon ko'rish istikini shakllantiradi. Ondan keyin bizni harakatga o'tkazadi. Ya'ni telefonni ochamiz. Qo'limizga olamiz, telefonni ochamiz. Bu yerda harakat paydo bo'ldi. Ondan keyin bu harakatda bizda bearamlik tuyg'usini biroz unutildi. Biz buni nima deymiz? Mukofot. Mukofot. Shuning uchun biz bu yerda bir narsa bizni qo'zg'atadi. Andan istek paydo bo'ladi, harakat paydo bo'ladi, andan mukofot his qilamiz. Menga shuning bilan mush bir qator ishlarni o'rganadi. Ya'ni bearam bo'lsang, telefoningga qara, telefoningni och dedi. Bu bir necha qatim takrorlangandan keyin bu bizningki odatimizga aylanadi. Undaqda biz nafsimiz bilan urushishimiz kerakmi? Ba'zi kishilar o'zidagi yomon odatni ko'rib, men nima degan nachar odam deydi. Nimishqa men bunchalik ojiz deb o'ylaydi. Buning bilan o'zini ayblashga boshlaydi. Lekin o'zini doim ayblash hamisha o'zgarishni paydo qilmaydi. Ba'zida o'taqa ko'p texidimmo nomusni, teximi ko'p bearamchilikni va yana shu odatga qaytadan qaytib kelishni keltirib chiqardi. Shuning uchun o'zini tunish boshqa, o'zini o'z ko'rish boshqadir. Undaqda nafsimizni tarbiyalash qanday bo'ladi? Nafsni tarbiyalash, men bu odatimni ko'rdim. Boshda shu odatimizni ko'rishimiz kerak. Undan keyin zodi bu odatimga qo'zg'atqich bo'layotgan narsa nima? Andan men u ishni qilgan vaqtida qanday mukofotga erishyapman? Eng oxirida men buning o'rniga nimani qila olayman deb savol so'rashdan iborat. Undaqda bizning nafsimizningki ayniki bo'lgan ochiqni bir ko'rib boqaylik. Ya'ni bir ona balasiga "Balam, hujrangni tozalab" dedi. Bala darhol uni ijro qilmadi. Onasining nihoyat achchig'i keldi. "Sen hech qachon gap anglamaysan" dedi. Endi bu yerga qarab boqaylik, bu yerdagi sirtqi masala hujrni tozalash. Lekin ichki masala bo'lsa boshqa bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerdagi ichki masala onasining mening gapim cho'qim o'tish kerak deb o'ylashidir. Shunga bu yerdagi hujrni tozalash masalasi tezli holda kimning hukmi o'tidi degan kuch talashishga aylanib qoldi. Agar bu yerda ona sal to'xtab, men hozir nimaga chiqinayapman? Hujrning qalayimqanligiga chiqinayapman yoki mening gapimning o'tmayotganligiga chiqinayapman deb so'rasa, masala butunlay boshqacha ko'rinishi mumkin. Ondan boshqa biz bu yerda nafsning eng cho'ng kuchli quroli bo'lgan o'zini oqlashni ko'rib o'taylik. Ya'ni inson xato qilgan vaqtda nafsi darhol sabab izlaydi. Ya'ni o'zini oqlashga o'tadi. O'zini oqlash sababini izlaydi. Men shundoq dedim. Chunki u oldi bilan boshlagandi degandek. Ya'ni men kechikib qoldim. Chunki qatnash to'xtab qolgan edi degandek. Undan boshqa mening achchig'im keldi yoki men achchiqlandim. Chunki u meni achchiqlanishga majbur qildi degandek o'zini oqlayotdi-da. Ba'zida bu sabablar qarmoqqa haqiqatdek, rostdek ko'rinishi mumkin. Lekin biz ham buni tafakkur bilan qaraydigan bo'lsak, tafakkur bizdan yana bir savolni so'raydi. Ya'ni boshqalarning xato bo'lsa-mu, mening qaytargan javobim to'g'rimi degandan iborat.
Lekin bu çağda nefsimiz, yani nefsimizge bu savol taza yıkıp ketmeydi. Çünkü bir yerde bu savol bizni başkalarını eyipleştin özümüzün mesuliyetiga qarab beqishga da'vat qiladi. Shuning uchun nafsimiz bu savolni taza xalab ketmaydi. Davomli bizga özümüzni oqlashninki banasini tep berdi. Endi biz bu yerda men mushundaq degan jumladan ehtiyot qilishimiz kerak. Ya'ni bir odam men tez ochiqlanadigan odam degan bo'lsa, yana bir odam men azaldan tartiblik bo'lanmadim desa, yana bir odam men qo'rqinchoq dedi deylik. Bu jumla qayta deyilsa, bu odatni kimlikka aylantirib qo'ydi. Shunga men tez ochiqlanadigan odam deganning o'rniga men hozir ochiqni boshqarishni o'rganyapman deganimiz, uningdan boshqa men tartibsiz deganning o'rniga men tartiblik odatlarni qurishga tirishyapman deganimiz cho'ng farq paydo qiladi. Chunki oldinqisi bo'lsa bizning kimligimizni qo'lplab qo'ydi. Keyingisi bo'lsa o'zgarish eshigini bizga ochib berdi. Undaqda nafs hamisha lazzat izlamdi. Bu yerda nafsimiz faqat lazzatni izlab qolmasdan, balki yana bearomlikdan qechishni xohlaydi. Bu intayin muhim. Ya'ni ba'zi odatlar faqat lazzat uchun emas, balki bearomliklardan qechish bo'lishi mumkin. Masalan, bir odam bearom bo'lganda to'rda soatlab o'tirish mumkin. Yani bir adam bearom bo'lganda tamoq yeyish mumkin. Yani ba'zisi kasb emas, pul xarjlab narsa etib olishi mumkin. Yani ba'zilar uxlashi mumkin. Yani ba'zilar boshqalar bilan jidal qilishi mumkin. Bularning orqasidagi savol men nimadan qechyapman degan savol bo'lishi mumkin. Yani balkim yolg'izlikdan qechyapmanmi yoki xafalikdan qechyapmanmi yoki mag'lubiyat tuyg'usidan qechyapmanmi yoki qo'rqishdanmi yoki ichimdagi bir bo'shliqdanmi bo'lishi mumkin. Shunga harakatni o'zgartirishdan burun ba'zida biz qechyapgan hissiyotlarni tunishimiz kerak. Ondaqda biz nafsimizni qandaq tarbiyalaymiz? Nafsimizni tarbiyalashning birinchi qadami to'xtash. Ya'ni nafsimiz ko'pincha tez harakat qilishni xohlaydi. Ya'ni ochig'imiz keldi, darhol javob qaytdi. Bir narsani qilishga istak paydo bo'ldi, darhol qil. Qo'rqinish paydo bo'ldi, darhol qoch degandek. Shunga eng kuchli mashqlarning biri nihoyatda oddiy bo'lgan to'xtash. Ya'ni 5 sekund yoki 10 sekund, texnikum yaxshisi 1 minut. Ba'zida shu kichik orliq, ya'ni 5 sekund, 10 sekund, 1 minut qatorliq mushu dam olishimiz nafsimizning tez reaksiyasi bilan bizning oqilonlik bilan tanlashning orasidagi farqni yaratishi mumkin. Bu chog'da o'zingizdan mandaq so'rab baqsangiz bo'ladi. Ya'ni men hozir
nima qilg'im kelyotidi. Hozir mening nima qilg'im kelyotidi. Nemishqa shu ishni qilg'im kelyotidi. Buni qilsam 10 minutdan keyin qanday his qilishim mumkin? Aytchi degandek shunday savollarni so'rash. Undaqda biz hissiyotni bostirib yetishimiz kerakmi? Bu yerda yana bir muhim farq bor. Ya'ni nafsni tarbiyalash hissiyotni yo'q qilib yetish deganlik emas. Achchig'imiz keldimi, uni tunishimiz kerak. Ya'ni men achchig'lanyapman yoki qo'rqinish keldi, men qo'rqyapman. Mening qo'rqim achchig'lanyapmanmi, qo'rqyapamdim yoki ichimdan bir hasad paydo bo'layotamdi, men hasad his qilyapmanmi degandek biz hissiyotlarimizni bostirib yetishning o'rniga hissiyotlarimizni tunishimiz kerak. Shunga biz bu yerda hissiyotlarimizni hargiz inkor qilmaymiz. Men bu hissiyotimni his qildim, shunga uning deganini qilishim kerak deganni bildirmaydi. Bu yerdagi narsa hissiyotni tunish deganlik, mush hissiyotlarni achchig'im kelibdi, hasadim kelibdi, qo'rqib yetibdiman. Men mush hissiyotlarimni darhol degani bo'yicha men ish qilay emas, faqat bu hissiyotlarni dastlabki qadamda tunish. Bu hissiyot degan bizga uchur yetkazildi. Bu hargizmi shu hissiyotlar bilan darhol ish qil degan bizga buyruq bo'lib qolmaslik kerak. Ondaqda nafs va tavbani ko'rib boqaylik. İnsan xato qiladi yoki xatolashadi. Bu insonlikning bir qismi. Lekin islomdagi umidning cho'ng ma'nosi shuki, xatolik bizning oxirgi nuqtamiz emas. Ya'ni bu yerda tövbədən ibaret bir narsa bor. Men tugashdim deganlik emas, balki men xatoligimni ko'rdim, qaytadan o'zgarman deganlikdan iborat. Bu nuqta psixologik jihatdan intayin muhim. Chunki o'zgarish uchun insonga faqat mas'uliyatlar emas, balki umidmi kerak. Agar bir odam men azaldan o'zgarmayman deb qolsa, u chog'da u tirishishdan to'xtab qoladi. Lekin men yiqilsammi qaytib tura olayman degan ishonch bo'ladi ekan, u o'zgarish imkoniyatini paydo qiladi. Shuning bilan do'stlar, darsimiz mushagicha bo'ldi. Bugungi darsimizdan biz tuvandagidek bir mashq o'rnashtirib olamiz. Ya'ni bugungi amaliy mashq bir odatingizni tanlang. Bugun o'zingizdagi faqat bir odatni tanlab, ya'ni bu yerdagi odat bir cho'ng masala bo'lish shart emas. Masalan, telefonni ko'p ko'rish odatimi yoki achchig'imiz bilan javob berishmi, yoki kechikib qolishmi, yoki ortiqcha yeyib olishmi, yoki ishlarni keyinga surishmi degandek mushu odatdan birini tanlaymiz. Ondan biz tuvandagidek 4 savolni yozamiz. Ya'ni birinchi savol, bu yerdagi qo'zg'atqich nima? Ya'ni qachon bu odat kuchaydi? Qanday vaqtda bu odat kuchaydi? Ikkinchi, men nima his qilyapman? Ya'ni mushu vaqtda men nimani his qilaman? Ya'ni bearomlik his qilg'achqimi, zerikishlik his qilg'achqimi, yoki achchig'im kelgachqimi, yoki yolg'izlik his qilg'achqimi degandek. Uchinchi, bu odat menga qanday qisqa muddatlik mukofot berdi? Yoki rohatlik beramdi, diqqatimni bo'lishga yordam beramdi, yoki o'zimni kuchli his qildiramdi degandek. To'rtinchi, buning o'rniga kichik boshqa bir ishga harakat qilsam, u nima bo'lishi mumkin?
Bunun bilan o'zingizni ayblamaysiz, balki o'zingizni tushunishga boshlaysiz. Aile uchun onundan boshqa bir meşik bor. Ya'ni ailede juftiniz yoki bolangiz bilan biror ish talash-tartishib chiqib qolgan vaqtida darhol kim to'g'ri yoki bu yerda kimning to'g'ri deb so'ramang. Birinchi bo'lib o'zingizdan bunday so'rang. Mening nafsim hozir nimadan qo'g'dinayotdi? Hurmatimni qo'g'dayapamdi? Gapimning o'tishini qo'g'dayapamdi? Yoki meninkini to'g'ri ko'rsatishni istayapamdi? Yoki huquqimni qo'g'dayapamdi degandek. Balkim shu bir savol suhbatning yo'lini o'zgartirishi mumkin. Undaqda bugungi xulosa, bugun biz nafsni ichimizdagi yomon dushman deb emas, balki tarbiyaga muhtoj ichki kuch deb qarashni o'rgandik. Nafsimiz rohat izlaydi, lazzat izlaydi, o'zini qo'g'daydi, xato bo'lishni yoqtirmaydi, ba'zida bearomlikdan qochadi. Lekin bularning hammasi bizning taqdirimiz emas. Biz to'xtashni o'rganaymiz, hissiyotni tunalaymiz, odatning qo'zg'atqichini ko'ralaymiz. O'zimizni oqlashning o'rniga mas'uliyatni qabul qila olamiz. Va eng muhimi, biz o'zimizni o'z ko'rmay turibmi, o'zimizni tarbiyalaymiz. Shunga bugungi darsni bir jumla bilan oxirlashtiraylik. Ya'ni nafsingni yengish deganlik o'zing bilan urushish emas, o'zingni tunib, o'zingni to'g'ri yo'linishga boshlash deganlikdan iborat. Shuning bilan bugungi darsimiz butunlay oxirlashdi. Endi kelarki dars 5-dars ruh degan nima? Inson nimishqa faqat badan va miya bilanla tushuntirilmaydi. Agar insonning yemak-ichmak, pul, xizmat va rohat, farog'atlik turmushi bor bo'lsa-mu, nimishqa yanla ichida bir bo'shliqni his qilishi mumkin. Ruh degan nima? Ma'no izlash nima uchun insonga shuncha muhim? Va qalb, nafs, aql, ruh bir-biri bilan qanday bog'lanadi degandek savollar ustida to'xtalamiz. Undaqda darsimizning davomiga qiziqsangiz, xo'sh amsa kelarki soatlik darsimgacha Allohga omonat, xushvaqt bo'linglar.